Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu vesselamu aleyki ya Resulullah. Assalatu vesselamu aleyki ya Habibullah. Ah, dünya ketidan kuvdular yelib. Nimani ko'rdilar dünyaga kelib. Birovga bir piyola choy tutolmasdan yiqqanini yiyolmay ketdilar o'lib. Yana yaxshi kuzatib qaytdilar do'stlarning bari. Yolg'iz o'zing qolding qabriston sari. Kimdir keyin qolar, kimdir ilgari. O'lim tanlamaydi yoshmi o'qari. Alloh hammamizni iymonli, e'tiqodli, mehrli, muhabbatli qilib Alloh o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Amin, amin. Yozda, hozir. Ovoz chiqmaydimi?